Assalomu alaykum Jamila opa. Yana bir bora bezovta qildim sizni. Tabriklarimiz loyihasidan bezovta qilyapman yana sizni. Siz uchun yana bir ajoyib go'zal tabrigimiz bor. Endi kimdan deb o'ylaysiz opajon? Yo'q. Yaqin oila a'zolaringizdan birlari, lekin farzandlaringiz emas. Qaysi singlingiz deb o'ylaysiz? O'zim aytaymi-da sizni qiynamasdan. Sizni barcha yaqinlar oila a'zolaringiz, opajoningiz Gulnoraxon, singillaringiz Mo'tabarxon, Mavjudaxon, Nodiraxon, ukalaringiz Abdumajidjon, Abdurashidjon, turmush o'rtog'ingiz Obidjon, o'g'illaringiz Muhammadjon, Jahangirbek, Jasurbek, kelinqizingiz Madinaxon va barcha nabiralar, qarindoshlar nomidan sizni juda hurmat qiluvchi singlingiz Shahloxon opa bugun opajonimni Shukrona kunlari chiroyli qilib tabriklab bering deya biz bilan bog'langanlar. Ozgina qimmatli vaqtingizni ayamasangiz Shahloxon opadan kelgan chiroyli tabrikni sizga chiroyli qilib aytib beraman, maylimi? Assalomu alaykum. Mehri daryo yuzlari nurli, shirin so'zli opajonim. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Sizga Allohdan uzoq umr, mustahkam sog'lik, xonadoningizga quvonch totuvlik, dasturxoningizga fayz va barakat yetishini tilab qolaman. Alloh sizni do'stga zor, dushmanga xor etmasin. Barcha ezgu niyatlaringiz, yo'llagan duolaringiz mustajob bo'lsin. Yaxshi insonlar va yaqinlar qurshovida hayot zavqini surib yuring. Ko'zlaringiz nam, dilingiz g'am ko'rmasin. Alloh ne'mat qilib bergan hayotingiz quvonch va shodlikka boy bo'lsin. Bunaqa yoshlarni yana ko'pini ko'rib yuring. Allohim g'oyibidan sizni ham o'z uyi Makka va Madina tomon chorlasin. Haj va umra ziyoratlariga borib hojona bo'lib yurishni nasib qilsin ilohim. Hamisha iymon e'tiqodda Alloh panohida bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin deya siz uchun bir ajoyib she'r ham yo'llaganlar. Daryolar toshsagar o'zanni buzar. Bu hayot shunaqa, asli kim o'zar, jigarim deb men uchun jonini uzar. Iforajam bilim rayhonim opam. Ko'ngil deb ataysiz ko'ngil makonim. Erkalab suyasiz hatto armonim. Onamdek kiyasiz og'risa jonim. Dardimning malhamim o'zimni opam. Og'ir so'z vazminim shoshmaganimsiz, buloqdayin qaynab toshmaganimsiz. Ko'ngli yosh 18dan oshmaganimsiz, go'zalsiz, lobarsiz o'zimning opam. Ko'ngilga yaqinsiz, ohu ko'zligim, qilishdek shiddatli keskir so'zligim. Mehribon insonsiz, oydek yuzligim, qadri osmonimsiz o'zimning opam deya o'z so'zlariga yakun yasaganlar.
hamisha Allohning panohida saqlasin. U ham meni singari ushbu bor. O'g'illarni baxt rohatini ko'rsin. Baxtimizga tinch bo'lsin. Bunday matonat, bunday jasoratni yaratgan Alloh Xo'jayiniga rahmat. Rozi bo'lib, mana bu haqida ularni ham qo'lidan kelmaydi. Bu narsa mehnatdan ojizlar boriga shukur. Yo'q, qanday so'zlarni o'qimasin. Ta'lim sog'liqlar uzoq bo'lsin. Qatorlardan xato qilmasin Parvardigori. Opajon, biz ham sizni yana bir bora ijodiy guruhnomidan shukrona kuningiz bilan tabriklaymiz. Hamisha shunaqa oqibatinglarga ko'z tegmasin. Doim bir-biringlarni hamdardi bo'lib, bir-biringlarni qo'llab yurishlik nasib qilsin. Tug'ilgan kunni yaxshi o'tkazing, sog' bo'ling. Yana bir bora ishlaringlar omad tilayman. Allohning tarafida bo'linglar. O'yinglar bo'lib, o'rtalarga baxtiga tinch bo'linglar. Hamisha mana buni insonlarga xursandchilik ularga bera olinglar. Ilohim. Rahmat sizga ham, Borga shukur. Yangi deganlarimga ham, xo'jayinimga ham, farzandlarimga ham, o'rishtirilgan farzandlarimga ham Alloh omad berib farzandlar kirasiz. To'g'ri yomon saqlasin. Ilohim barcha niyatlaringiz, maqsadlaringizga Allohning o'zi tez kunlarda yetishtirsin. Tug'ilgan kunlarni yaxshi o'tkazing, sog' bo'ling. Rahmat. Sizga to'g'ri shukur, rahmat. Opa meni yo'qlab keling, yarim ko'nglim to'qlab keling. Sog'inganman ona mehrin, siz onamga o'xshab keling. Opa meni yo'qlab keling, yarim ko'nglim to'qlab keling. Sog'inganman ona mehrin, siz onamga o'xshab keling. Yurakkinam ketmay murar, jigaringiz halin so'rab, shoir mollarin urar, siz onamga o'xshab keling. Goh muzlayman toshli tanday, erkalatar edi qanday, bolam deng bir adashganday, siz onamga o'xshab keling. Mirzo to'kar ko'zdan qonin, g'animatdir har bir onim. Jonim beray opa jonim, siz onamga o'xshab keling.
mirzo to'kar ko'zdan qonin. G'animatdir har bir onim. Jonim beray opajonim, siz onamga o'xshab keling. Do'st yor vafo qilmaganda, baxt omad kulmaganda, dunyo yo'qlab kelmaganda, siz onamga o'xshab keling. Yurakkinam ketmay nurab, jigaringiz halin so'rab, shoir ro'mollarin o'rab, siz onamga o'xshab keling.